Assalomu alaykum. Barchalaringga xayrli kech. Ispaniyadan lavhalarni sizlarga ilindim. Bu echkilar Ispaniyani qayeridan, qanaqa nimasidan kelindi. Shuni bir isbot uchun olingan kadrlar e'tiborlaringizga havola qilyapman. Mana bu yerda saqlanish sharoitlarini obdan o'rganib, shu Ispaniyadan Yevropacha yevropeyskiy stilda sog'ishlar, boqishlar, o'sha barcha nimalari e'tiborga olingan. Mana o'zimizda mana Surxondaryoda qilingan firma mana. Avval Ispaniyada rasmlarga ko'zlaringiz tushgan bo'lsa, xuddi shunday qilib saroy solindi. Saroyda echkixonaga aytiladi mana. Mana ob-havo shundan juda havo aylanishlik uchun tepa shiklar baland va ovqatlanadigan joylari alohida alohida kallar kirib chiqishligi uchun mana bir birini suzib nima qiladi. Avvalo o'zimni kanalimda ko'rgan bo'lsalaring o'zimga ham shunaqa qildirgan edim. Shunda xavfsiz holatda ovqatlanishadi echkilar. Mana ko'ringlar, oyog'ini tagiga poxol solingan echkilarimizni deyarli hammasiga taka qo'shilgan. Mabodo bo'g'oziga birortasi nima gumon qiladigan bo'lsa, o'zi ham qildiriladi. Bo'lmasa shundoq olaveraman desa, shundoq o'sha beriladi. Bu yerda hammasi egizak, bir xil bolagisi ham kashtanga mursiyani biradi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Fermerlarga, boquvchilarimizga, qiziqqanlarga ulashib tashlab qo'yasizlar. Chunki bunaqa yevropacha sharoitlarda qilingan saroylar biz ekan, biz Andijonda bo'lganda bitta bo'lsa, mana Surxondaryoda bitta bo'lyapti. Rahmat, salomat bo'linglar, omon bo'linglar.